Dasturlarimiz davom etadi. Tomorqa shunchaki ekin ekiladigan dala maydoni emas. U bugungi kunda asosiy daromad manbayiga ham aylanib ulgurdi. Davlatimiz tomonidan tomorqa yer egalariga yaratilayotgan imkoniyat va imtiyozlar tufayli aholi bir qarich yerdan ham samarali foydalanmoqda. Davlatimiz rahbarining Sirdaryoga qilgan tashriflari chog'ida tomorqadan foydalanishning Sayxunobod tajribasini respublikamiz bo'ylab joriy etish bo'yicha tavsiya berilgan edi. Navoiy viloyatida ham bu borada amaliy ishlar natijasi ko'zga tashlanmoqda. Marhamat, hozir tomosha qilishingiz mumkin. Tomorqa xonadon xazinasi daromad manbai sanaladi. Saxovatli zaminimiz bag'riga qadalgan oddigina bir cho'p ham daraxtga aylanib hosil beradi. Keyingi yillarda yurtimizda tomorqachilikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Sayxunobod tajribasi odamlarga tomorqasidan unumli foydalanib, o'zining ijtimoiy ahvolini yaxshilashni o'rgatadigan tajriba va ishsizlikdan qutulishning samarali usulidir. Bugun ana shu tajribani Navoiy viloyatida ommalashtirish borasida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Navoiy viloyati bo'yicha aholi ixtiyorida 12800 gektar tomorqa yer ajratib berilgan bo'lib, Karmana tumanidagi tomorqa yer egalari soni 24474 gektarni tashkil etadi. Hozir hududda tomorqasining har bir qarichidan unumli foydalanib, daromad topayotgan insonlar ko'plab topiladi. Birgina Arabxona mahallasi misolda aytadigan bo'lsak, bugun mazkur mahallada yer bilan tillashib, issiqxonada turli poliz mahsulotlari yetishtirayotgan aholining turmush farovonligi ortmoqda. Misol uchun Uchqun Jahonovning 12 sotix yeri bor. Tomorqasida issiqxona qurib, pomidor, bodring, kartoshka kabi mahsulotlar yetishtirib, daromad olayotgan bu hamyurtimiz tomorqa chinakam xazina ekanligini yaxshi biladi. Shunga ham kartoshka, pomidor, bolg'or qalampiri yetishtiramiz. Yiliga 3 marta hosil olamiz. Zelin ekamiz, bodring ekamiz. O'g'illarim, kelinlarim, ayolim birgalikda ishlaymiz. 4 sotix joydan 2 tonna kartoshka olamiz. Pomidor masalan 5 kilogacha beradi deyaptilar, bizga 5 kilo kerak emas, bir 2 kiloyi bersa ham yetadi bizga. Mehnat qilgan odam hech qanday kam bo'lmaydi. Mana hamsilarga o'rgatganman, mana hamsi ham pomidor qilyapti, mana juda yaxshi bilyapti. Navoiy viloyati fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tashabbusi bilan o'tkazilgan navbatdagi seminar prezidentimizning aholi xonadonlarida sanoat usulida mahsulot ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlash hamda tomorqa va dehqon xo'jaliklarida yangi zaxiralarni ishga solishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori targ'ibotiga bag'ishlandi. Unda barcha tumanlardan sohaga mas'ul rahbarlar va agronomlar ishtirok etdi. Uchqun Jahonovning xonadonida yo'lga qo'yilgan amaliy ishlar bilan yaqindan tanishildi. Fermer, dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalari kengashini tashabbusi bilan bugun Karmana tumanida ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Bu prezidentimizning 115-chi qarorlariga muvofiq tomorqa yer egalarini qiladigan ishlari, tashkil qiladigan tashabbuslari, issiqxonalar tashkil qilishlari, qolaversa bir tamoyil yuzasida bir mahallada bir xil mahsulot yetkazishni tashkil qilish, tashviqot qilish, ishchilarimizni tashkil qilishda yo'lga qo'yish masalalari qo'yilgandi. Ushbu qaror mohiyatini hamma qishloq ahliga, mahallamizga tushuntirishlar olib borildi. O'zimiz Nabor tumanidan kelib qatnashyapmiz. O'zimizning 41 ta mahallada ushbu qaror bajarilishini amalga oshirishga hissamizni qo'shamiz. Karmana tumanidagi Arabxona mahallasiga tajriba almashish masalasida yig'ildik. Mana bu yerdagi xonadonda haqiqatda Sayxunobod tajribasi bo'yicha katta ishlar qilingan ekan. Mana shu ishlarni ko'rib o'zimizga ancha bir xulosalar qildik. Shu qilingan olingan tajribalarni tumanimizdagi mahallalarda ham tatbiq etamiz deb va'da beramiz. Bizni tumanimizda ham 53 ta mahalla bo'lib turib, mana shu 53 ta mahallada 2559 gektar tomorqa yer mavjud. 29900 ta xonadon. Mana shu xonadonlardan kamida 15-20% issiqxona tajribalarini joriy etib, yilida kamida 2 marta 3 marta hosil olish sharoitlarini yaratib beramiz degan rejalarimiz bor. Xalqimizda intilganga toli yor degan hikmatli gap bor. Boysa qaysi bir soha, qay bir yumush bo'lmasin, kishida muhimi intilish bo'lsa, albatta uddasidan chiqadi. Ma'mur Hamdamovni ham ana shunday omilkor hamyurtlarimizdan desak, aslo mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Sababi 6 sotix tomorqasiga ekilgan 10 ga yaqin qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan mo'l hosil olayotgan uy sohibining daromadi ham qilayotgan mehnatiga yarasha bo'lmoqda. Xullas, bu xonadonda biror bir qarich yer bo'sh turganligini ko'rmaysiz. Seminarda ana shunday omilkorlar mehnatini boshqa fuqarolarga namuna sifatida targ'ib qilishga asosiy urg'u berildi. Ushbu seminardan maqsad viloyatimizdagi
259 ta tomorqasi mavjud mahallalardan 132 ta mahallani biz bir mahalla bir mahsulot tamoyil asosida ixtisoslashtirish bo'yicha tanlab olindi. Mavjud tomorqa yer egalarining 50%ini bitta yo'nalishga ixtisoslashtirib, kelgusida bu mahallalar sonini ko'paytirib borish bo'yicha seminarda fikrlar almashildi. Bu yerga boshqa tumanlardan ham hozir usta dehqonlar ishtirok etdi. Sayxonobod tajribasi misolida har bir mahallada namunali ko'chalar tashkil qilinyapti. Hozir ushbu seminar jarayonida bu yerdagi mavjud xonadonlardagi olib borilayotgan dehqonchilik ishlari bo'yicha tanishdi, fikr almashdi boshqa tumanlardan kelgan usta dehqonlar. O'ylaymanki, fikr almashishlar albatta o'z natijasini beradi. Mahalladagi qaysi bir xonadonga kirmang. Mana bunday saranjomlikni, mo'jaz issiqxonalarni ko'rib ko'zingiz quvnaydi. Yurtimizda aholi tomorqalaridan samarali foydalanishni tashkil etishga qaratilgan alohida e'tibor tufayli bugun tumanning Arabxona mahallasidagi Darxon ko'chasi eng namunali deya tan olindi. Arabxona mahalla fuqaro yig'ini hududida 705 ta xonadon mavjud bo'lib, 3605 ta aholi mavjud. 705 ta xonadonda 84.1 gektar tomorqa yer maydoni mavjud bo'lib, ushbu tomorqa yer maydonlari hozirgi kunda qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirib kelmoqda. Asosan pomidor, bodring, bug'ul qarampuli, kartoshka, sabzavot mahsulotlari yetishtiriladi. Ikkinchi ekinda esa sabzi, sviklo, shalg'am mahsulotlari yetishtiriladi. Mahallamiz asosan drayveri qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirish sabzavotchilikdan iborat. Mahallamizda hozirgi kunda 100 dan ortiq issiqxonamiz mavjud bo'lib, issiqxonalarimizning hammasida hozirgi kunda kartoshka, pomidor, bug'ul qarampuri, bodring mahsulotlari yetishtirildi. Kartoshkalarimiz ko'rganlaringizdek, o'sha bozorga olib chiqilyapti. Bodring ham xuddi shunday 2-3 safardan beri bozorga olib chiqilmoqda. Mahallamiz aholisi mana shu o'zlariga berilgan xonadonlardan unumli foydalanib, daromadlarini oshirib kelmoqdalar. Uchrashuvda fermer va tomorqa yer egalari hamda oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish istagidagi fuqarolar uchun kengash huzuridagi jamg'arma mablag'lari hisobidan imtiyozli kreditlar ajratilishi bo'yicha ham tushuncha berib o'tildi. 115 qarorga asosan fermer dehqon xo'jaliklar tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'arma hisobidan Navoiy viloyatimizga 15 milliardga yaqin mablag' belgilangan. Ushbu mablag'larning evaziga yakka tadbirkorlarni tashkil qilib yakka tadbirkorlarga mini traktor, mototraktor, uskunalarni ajratish belgilangan. Qolaversa, tomorqa yer egalariga intensiv baliqxona, issiqxona, baliqchilik, parrandachilik usulida kreditlar mablag'lari ajratib beriladi. Ushbu mablag'lar 7 yil muddatga 18% belgilangan 3 yil imtiyozli davr bilan ajratib beriladi. Davlatimiz rahbari qaroriga ko'ra o'simliklar karantini va himoyasi agentligiga dehqon xo'jaligi uchun ajratilgan yer maydonlarida eksportbop sabzavot, poliz, dukkakli, moyli va kartoshka ekinlarini intensiv usulda ekishga alohida e'tibor qaratish kerakligi belgilab berilgan. Shuningdek, tomorqa yer egalariga ekinlarni parvarishlash, yetishtirilayotgan mahsulotlarning fitosanitariyasi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Navoiy viloyatida jami 143 mingdan ortiq aholi xonadonlari mavjud bo'lib, bu jami 12700 dan ortiq gektar maydonni egallaydi. O'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi hududiy bo'limlari tomonidan bu aholi xonadonlarida kunlik fitosanitar nazorat tadbirlari, aholi bilan birga ishlash, dala nazorati, fitosanitar nazorat monitoringlarini olib borib kelmoqda inspektorlarimiz. Fitosanitar nazorat tadbirlarining asosiy ko'zlangan maqsad bir mahalla bir mahsulot tamoyili, ya'ni bir mahalladan bir mahsulot chiqib, uni eksport va ichki bozorlarni ta'minlash bo'lib hisoblanadi. Asosiy fitosanitar nazorat tadbirlarida IPM ya'ni uyg'unlashgan kurashni mujassamlashtirish inspektorlar tomonidan maslahatlar berilmoqda. Bu maslahatlarni o'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan ishlab chiqilgan agrokomaksiya mobil ilovasida ham ko'rish mumkin. Agrokomaksiya mobil ilovasini asosiy funksiyalardan biri hisoblangan inspektor chaqiruv tugmasi ham mavjud bo'lib, bu aholi xonadoni va tadbirkorlarga juda ham qulaylik, katta qulaylik keltirib chiqaradi. Inspektor chaqiruv tugmasi orqali chaqirilgan inspektor joyida borib, o'rganib, laboratoriyaga namuna olib yoki bo'lmasa joyida maslahatlar berib kelmoqda. O'simliklar karantini va himoyasini asosiy ko'zlagan maqsadi tashqi va ichki bozorni fitosanitar toza va nitratlardan xoli mahsulotlar yetishtirilib, aholi, mehmonlar va chetki bozorlarni ta'minlash hisoblanadi. Narpay mahallasi hududidagi mana bu xonadon egasi 5 yildan buyon limonariya bilan shug'ullanib keladi. Bugun mana shu mo'jizgina issiqxona oilaning daromad manbayiga aylangan. Bu yerdan yiliga 1 tonnagacha limon hosili ortidan 15 million so'mgacha daromad topaman deydi uy egasi. Mana pensiyaga chiqdim, pensiyaga chiqqanimdan keyin 60 yoshimga
qiziqib limon qilishni boshladim. Mana limonlarim 4 yoshga to'lib, 5-chi yoshga ketdi 10 apreldan. Hamma narsam bu kartoshka, pomidor, shu yerga bo'shchi qoldirmay ekib, ekinlarni ekib, voyaga yetkirib sotaman ziyotsini. Qolganlar alamini yeyman, bachalar olib ketadi kelib. Shaharga turayman. Shu mana limon, xudoga ming qallar shukr. Qimichasdan ko'kartirdim shuni xolla. O'zim nuldan boshlab mana shunga daromadga yetdim. O'tgan yil 10 million daromad qildim limondan. Shu tipli sanchidan 10 million qildim. Bu yil endi nasib bo'lsa, xudo xolasa 1 tonna niyat qo'yibman. Kartoshka ekdim, mayla barvaq gullayotibdi. O'tirmayman men. Minnat qilaman. Sigirim bor, quyim bor, tog'larim bor. O'zim 100 ta juja olib katta qilib tuxumni ham araga yo'lga solmoqchi bo'lganman. Nasib bo'lsa bu yil xudo xolasa tuxumga kiradi. Mana hozir juja o'shtirtirdim, uyda ichib turibdi jujalar. Haqiqatan ham minnatdagi rohatda o'simliklar karantinadan agronomlar kelib, buni maslahat qilib, ko'rsatib, bu narsani bilmaganimni o'rgatib ketibdilar. Mavzuni qishloq xo'jaligi sohasida o'ziga xos o'rin tutuvchi Xatirchi tumanini misolda davom ettiramiz. Bu yerda o'ziga xos maktab shakllangan bo'lib, tomorqadan unumli foydalanishni keng yo'lga qo'yish bo'yicha hamkor tashkilotlar, xususan o'simliklar karantini va himoyasi bo'limi tomonidan aholi xonadonlarida ekilgan mahsulotlarni parvarishlash, karantin ostidagi o'simliklarning fitosanitariyasi borasida samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Uyg'unlashgan kurash haqida tushunchalar berildi. Uyg'unlashgan kurash bu nima degani? Birinchi o'rinda agrotexnik kurash olib boriladi. Bunda yerlar shugor qilinib, o'tulanini tozalanib, taqlangandan keyin bunda ham ancha zararkunlarga qarshi kurashilgan bo'ladi. Ikkinchisi biologik kurash bo'ladi. Biologik kurashda trixogramma, oltin ko'z, brakin kabi foydali hasharotlar qo'yiladi. Bu yerdagi xonadonlarda asosan qulupnay va kartoshka ekini juda ham ko'p ekiladi. 10 tonna, 20 tonna, 100 tonna bo'lsa, eksportyorlarni jalb qilishga oson bo'ladi. Dehqonobod mahallasida yashovchi har bir fuqaroning tomorqasi obod. Daromad manbayiga aylangan tomorqada kartoshka, oshqovoq, ismaloqdan tortib qulupnaygacha yetishtiriladi. Bizani Dehqonobod mahalla fuqarolari yig'inida 565 ta xonadon bo'lib, xonadonlar asosan dehqonchilik va chorvachilikka ixtisoslashgan xonadonlar. Xonadonlarimizda asosan kartoshka, sabzi, qulupnay kabi dehqonchilik mahsulotlari yetishtiriladi, kartoshka yetishtiriladi. Mahallamizda o'zining oti bilan Dehqonobod, bu yerda dehqonlar yashaydi. Mana bu hovlilarimizdagi ekilgan ekinlardan ham ko'rishimiz mumkin, erta pishar navlari yetishtiriladi. Bog'dorchilik bo'yicha ham giloslar, olma, har xil mevalar yetishtiriladi. Mahallamizda 565 ta xonadon bo'lib, deyarli hammasini uyda chorva yoki tomorqalarda dehqonchilik mahsulotlari ekilganligini ko'rishimiz mumkin. Ishsizlik ham kam yoki jinoyatchiliklar ham bu mahallada sodir bo'lmaydi. Chunki bir ularni boshiga turib biz tomorqadan foydalandik ham shart emas. Ular o'zlari tomorqa daromad manbai ekanligini tushunib yetgan. Deyarli hamma xonadonlarda dehqonchilik mahsulotlari ekilgan, undan yaxshi foydalanadi ro'zg'ori uchun ham. Elimiz dasturxoniga, bozorlarga mahsulotlarni chiqarib sotadi, shuni orqasidan to'y qiladi, uy qiladi, bolalarini o'qitadi. Tumanda ishning ko'zini biladigan tomorqachilik hadisini olgan fuqarolar juda ko'p. Qahramon Bekmurodov ulardan biri. Mana bu issiqxonada yetishtirilayotgan pomidor, bodring, baqlajon kabi mahsulotlarning xorijda ham xaridori juda ko'p. Eksport bilan shug'ullanayotgan tadbirkorga o'simliklar karantini va himoyasi bo'limining mutaxassislari tomonidan doim amaliy ko'mak berilib, birgalikda ish olib boriladi. Hozir bu yerda 2,5 gektar yerga biz bodring ekkanmiz. Mana bodringlarning holati. 1 gektar yerga baklajon ekkanmiz, boyimjon. Ekkalasi ham yaxshi hosil beradi, hosilga kirgan. O'zimizni boshqa bodringlarni ekkanmiz shu paytgacha bitta barigdan bitta hosil beradi. Lekin bu nav bitta barigdan 7, 8, 10 tagacha hosil beradi. 4 sotiq yerga gul ekdik. Mana xudoga shukr, birinchi yil Gollandiyaning xrizantema degan gulini ekdik. Bir yilda 60 million daromad qildik shundan. Mana shu yil mana atirgullarimiz ham yaxshi. Shupullagacha viloyatga ham topshiryapmiz, Samarqandga ham topshiryapmiz, terib-terib. Mana xatirchimizda qancha shu gul sotadiganlar faqat gulni bizdan oladi. Karantin xodimlari doim biz bilan yaxshi aloqada.
o o'simliklarni ko'rib, ularda qanday kasal ekanliklarini aytib, bunga qarshi qanday kurashish kerak, hasharotlarga qanday qarshi kurashish kerak. Bularda hammasini shular bilan ba maslahat birga ishlab kelyapmiz. Xatirchi uzning qora kishmish mayizi bilan dunyoga mashhur. Lalmi yerlarda yetishtiriladigan uzumning shirasi esa tilni yoradi. Fermer Orif Suyarovning mana bu bog'ida uzumdan tortib shaftoligacha, urug'u olmagacha bor. 4000 ta shaftoli, 3000 dan ziyod tokzor va shuncha 3000 dan ziyod olma, har xil mevalar, daraxtlar ekib, yer osti suvidan foydalanib, suvni iqtisod qilish texnologiyalarini qo'llagan holda bog'dorchilik bilan shug'ullanib kelyapmiz. Tokzorlarni yangilash haqida 2 yildan beri ish olib boryapmiz. O'zimizda mahalliy qora kishmish sortlarini tok ildizlariga gigant navli Samarqanddan olib keldik. Mayiz bo'ladigan gigant navli chetga chiqadigan navlardan olib kelib, payvand usulida ko'paytirib, yangiliklar qilib kelyapmiz. O'simliklarni himoya qilish bo'limidan mutaxassislar kelib, bizga amaliy yordam berdi. Biz kecha ularga murojaat bilan chiqqandik. Mana daraxtlar hozir uyg'ongandan keyin, barg yoygandan keyin har xil hasharotlar kelib tushyapti. Ana shularga bugun bular kelib, hasharotni qaysi hasharotligini, uni qanday bartaraf qilishligini, undan o'simliklarni qanday himoya qilish haqida o'zlarini ko'rsatmalarini berib, amaliy yordam berdilar. Aytish kerakki, qutbaraka va farovonlik kabi tushunchalar mohiyatida tinimsiz mehnat, ona zaminga mehr-muruvvat kabi insoniy fazilatlar mujassamligini bugun hikoya qilgan yurtdoshlarimizning tomorqachilik borasidagi izgu amallarida yaqqol ko'rdik. Qolaversa, bir parcha yerning farzandlar tarbiyasidagi ahamiyati haqida ham unutmasligimiz lozim. Tomorqadan foydalanish madaniyati qanchalik rivojlansa, xalqimiz turmush darajasi shuncha yaxshilanib, el farovonligi ta'minlanadi. Bozorlarimiz to'kin bo'lib, yurtimiz iqtisodi yanada yuksalaveradi.